Jo'rabek polvonga biz voy solib Azamat polvon, tezlashtirib kelasiz. Azamat polvon keladi. Keladi. Azamat polvon keladi, ko'pkari boshlanadi. Tezlashtiring. Azamat polvon boshi bilan javob beradi. Bugungi aylantirma hammasiga Azamat polvonni o'zi javob beradi. Keladi. 2 daqiqadan keyin Azamat polvon, tezlashtiring. Nabi polvon sizni so'rayapti, ikki og'iz shirin so'z, shirin kalomlarni bildirish uchun mikrofonga Nabi polvon. Azamat polvon, biz sizni kutyapmiz, butun el xalq kutyapti sizni. Tezlashtirib keling. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, shogirdlar? Ilhom aka, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Samuel aka, Hoji akalar, hammalar yaxshimi, zo'rmisizlar? Hammalaringiz kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman oilam nomida. Ilhom aka, nasib bo'lsa to'ylarimiz yaxshi o'tadi, Xudo xohlasa. O'sha yerda polvonlar bor. Federatsiya bor, mana Salohiddin bor, yaxshi o'tkazamiz, Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa yo'ldosh bobomni joylari jannatdan bo'lsin. Sizlar insonlarsiz, tadbirkor insonsiz. Shu qora daraxtda uchta bo'lsa bittasiz. Shu tufayli aka bizlarni mana shunday to'ylarga yetkazsiz. Yana Ilhom aka, sizga bir iltimosim bor. Vaziyatga qaraysiz, taka ovurlashaversa, katta o'zgartirish kiritasiz aka. Iltimos sizdan, endi siz to'y beraman degansiz. Polvonlarni ham o'ylang, jon aka. Shuning uchun hammamiz yaxshi kunlarda uchrashaylik. Kelasi yil, kelasi yangi yillarga uchrashaylik. Shogirdlar, rahmat, rahmat. Yaxshi bo'ladi. Kelishdigan yigitlar, Azamat polvon keladi, bugun gilamni eng umumiy nazoratda o'shanson kamera. Azamat polvon, Jo'rabek polvon, Bosh, Malik polvon, Isoq polvon, Algardi barcha polvonlari bugungi to'yga nazorat qiladi. Umumiy nazoratda o'shalar bo'ladi. Kelishdigan yigitlar, tirak bizni yonimizga. Azamat polvon kelgandan keyin kamerada ko'ramiz, biz chaqirib olamiz yonimizga. Qani, traktor haydaymiz yonimizga. Biroq toshayotgan deb keldimi Azamat polvon? Keling, Azamat polvon. Keldimi? Qani topib ko'ryapman. Qanaqa Azamat? Hammani kuttirdi. Kelyaptimi? Bo'ldi, kelyapti. Birdan o'zi kelolsin, keyin birdan boshib ketadi. Tezlashing, Azamat polvon. Bilmadim. Men ham hozir To'y sohiblarning talabida bu bizim yana rais unday qildi, bunday qildimi? To'y sohiblari shuni xohlayapti. Ortiqcha gap so'z, e'tiroz, hech qanaqa gap so'z bo'lmasin. Hammamizni maqsadimiz bitta. Chiroyli o'tkazish bugungi to'yimizni. Men mikrofonni oldi. Ha, tepada kamerachilar o'zi egallabdi-da. Kech keldikda. Ana Azamat polvon, tezlashtirib kelasiz. Mikrofonni oldi. Bosh chiqyapti. Tirishkada yigitlar, 3 kishi qolsin, qolganlar tushsin. Tezlashtiringlar. Bu traktor to'xtab turing shu yerda. Azamat polvon, omon bo'lsin. Azamat polvon, bugun elingizni, qishlog'ingizni to'yi. Mana to'ydorlar gilamni umumiy nazoratda aylantirishga siz. Monitor faqat sizda. Pastki marra televizorni burib ko'rsat desangiz, mana ko'rsatib beraman sizga. Mana umumiy nazoratda siz, har bir xatti harakatingiz nazoratda. Nima deydi? Bugungi to'yga astoydil bel bog'lab xizmat qiling. Xudo xohlasa siz ham to'y qiling. Ilhom rais buvam bosh bo'lib farzandlari bilan sizni to'yingizda ilohim xizmat qilsin. Aytyapman-ki, ha, aylantirish mutlaqo yo'q, o'zingiz javob berasiz. Kelishdikmi? Yo'q, 1.5ga ko'z yummayman polvon. Yo'q, polvon, unaqa emas. Mana Jo'rabek ham, Nozim polvon, Nozim deb uzr. Bekmurod hammasi. Mana Umumiy nazorat bo'ldi polvon. Kelishdiga monitor, biz aytamiz, faqat xafachilik bo'lmasin, lekin har bir nuqta belgigacha aytib turamiz ko'rganimizni. Ko'rmasak, uzr. Shunday. Kelishdiga yigitlar, boshida o'zlaring ko'rdilaringiz, mana shu yerda to'y sohibi nima desa, shu bizga unday bunday ortiqcha so'z. Biz lekin o'zimizni talabimizni qo'ydik, beraylik dedik, lekin to'ydorlar ko'nmadi. Shuning uchun ortiqcha gap so'z bo'lmasin. Ilhom rais va ilohim 100 yoshlarga keling, 100 yoshlarga kelganingizda ham elni yig'ib, xalqni yig'ib, haloli pok chempionat to'ylar qilib bering ilohim. Kelishdikmi yigitlar, traktor. Kamerani tagiga qarab aytaysiz, bitta takada shayton toy. Toy bolalarni katta onasi Hadicha onamiz nomidan usti 200 ming so'm bilan ko'rganimiz boshlandi, do'stlar. Hayda, baraka top. Kamerani oldiga aytaysiz, gujinglagan toy. Usti 200 ming so'm bilan boshlandi, do'stlar. Ro'y bo'lmasa boramiz. Bitta lotga rasom ketadi. Ro'y bo'lmasa boramiz. G'ayrat polvondan ham 200 ming so'm borib ketadi, do'stlar. Yedilar, och qo'yinamiz deyapmiz, yedilar. Faqat qo'lda yigitlar. Ro'y bo'lgancha turaylik. Kabina do'stlar. Bir metrga iltimos. Hadicha onamiz nomidan birinchi marra so'mlar gujinglagan toy 200 ming so'm bilan boshlandi. Gujinglagan toy. Ot bo'ladigan toy 200 ming so'm usti. Quloqqa ekan masalan. Tashlanglar o'sha yerga yigitlar. Tashlanglar o'sha yerga. Samarqand, Urgut, Algarda. Algar qishlog'iniki. Ana taka yerda gujinglagan toy 200 ming so'm Hadicha onamizni so'rimlari birinchi marra so'rimlari. Birinchi marra so'rimlari boshlandi, aziz do'stlar. Uzoq, uzoq Niyoz. Toy 200 ming so'm. Qani, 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 qani. Shahobiddin polvon mahkam bu. Qani, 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 qani. Azbek polvon deganani polvoni. Ko'tar endi toy 200. Qani, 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 chopyapti do'stlar. Chopinglar polvonlar. Qani, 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 gujinglagan toy 200. Azizbek polvonni ko'tarildi yuqoriga qarab birinchi marra so'rimlari. Azizbek polvon deganani polvoni. Laykni bos. Ozod Amerikaning ko'tkari nomlari bilan ko'tarildi yuqoriga qarab toy 200. Azizbek polvon yorqin polvon shogirdi. Qani, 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 mahkam bu. Mahkam bu polvon oxirigacha. Taka yerda bo'lsa chopmanglar, ey yigitlar, chopmanglar, chopmanglar, qo'shalab kelasizlar. Traktor. Chopmanglar, chopmanglar, pastalar, yigitlar, taka yerga tushdimi? Chopmanglar. Boringlarni olib kelib qo'yinglar marraga. Traktor tashlanglar shu yerga bitta taka, kamerani tagiga. Kamerani tagiga aylantirib tashlanglar. Shu hech kim yo'q, yetalab. Pastlanib kelasizlar yigitlar. Yorqin polvon shogirdlari Azizbek polvondan taka yerga tushdi. Ozod Amerikaning ko'kbörisidan taka yerga tushdi do'stlar. Yorqin polvonni shogirdi yetaklab yordam qo'yargilarda shunaqa o'zi Polvonni mehnat ko'ring. Ahvol bunaqa bo'lsa. Kechasi. Hayda harakat qilib, haydang traktor, kamerani tagiga. O'yla dedi mana. Kamerani tagiga haydang. Ana. Ey jo'ralar. Mana shu yerdan chiqinglar, nima bo'ldi bu yerga? Nima qizig'i bor shu yerda? Ye? Ko'p mana bir ko'p. Qani katta bola? Qani, chiqar mana bular. Ey jo'ralar, ey baraka topdi, ey. To'y to'xtatib qo'yaman hozir. Hadichaonamiz do'stlar, taka yerda chopinglar do'stlar, yengil takalar. Mana Tepada ejinglagan poyezd do'stlar. Joyi yo'q, tepada mana shu yerdan olaveramiz. Harakat qilinglar. Oxirida signal yo'qoldi. Bo'ldi. Mana yana yo'qoldi. Hozir beqaratib. Qani, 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 chopilyapti do'stlar. Ejinglagan toy. Qani, Sherbek Mahkam bor. Qani Laziz Mahkam bu Samandar polvon o'g'illari. Ko'tar endi Laziz polvon. Qani Laziz polvon Mahkam bu oxirigacha. Toy 200 ming so'm qani. Dadalariga o'tkazyapti Samandar polvonga. Samandar polvon mahkam bo'ling. Qani, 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 qani Samandar polvonga o'tdidagi ko'tarildi yuqoriga qarab toy 200. Ejinglagan toy. Samandar polvonda ko'tarildi yuqoriga hisobli polvoni Laz polvonni dadalari. Samandar polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab Hadicha onamizni solimlari toy 200. Qani. Qani, qani, qani oxirigacha Samandar polvon mahkam. Alloh kuch quvvat bersin sizga kelyapti yuqoriga qarab toy 200. Endi yuqoriga qarab Abdurahim hojibomizning chinori bilan endi yuqoriga poy. Poy 200 ming so'm mahkam bo'ladi. Samandar polvon omon bo'lsin. Toy 200 ming so'mga. Keldim. Efir bo'lyapti-ku, demak kelganman. O'zini ochasiz. Ya, qara. Abdurahim hojibomizning chinori bilan birinchi marra solimlariga bir toy 200 ming so'mga. Samandar polvon omon bo'lsin azizlar, bir toy 200 ming so'mga. Otalar nozi bilan, chinori bilan. To'xtab turinglar yigitlar. Ya beradi, boravering, chekka shunday beradi. Mana to'g'ri edi oq shunda mana, to'g'ri edi. Traktor haydamay turing. Kelmas eding baribir. 2,5 soat deganda yetib keldim. Tushundim, tushundim. Qani bo'ldi, qani. Uchtadagi tashlaydi yigitlar, bu tarafga tashlaydi, o'ng qanotga. Kelishdikmi uchtadagi? Ko'taramiz. Bir gilam 200 ming so'mdan uchtadagi. Bir gilam 200 ming so'mdan uchtadagi. Mana harakatinglar aziz do'stlar, birinchi marra solimlariga Samandar polvon otalari Abdurahim hojibomizning chinori bilan toy 200 ming so'mga tashladi. Polvonlar, ey polvonlar, yetishtiraylik endi o'zi ko'pkariga ruxsatni olishni o'zi bir muammo bo'lyapti. Polvonlar, o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Traktorda ketyapti, uchtadagi uchalasi ham bir gilam 200 ming so'mdan chopinglar yigitlar. Tirishkadagi yigitlar. Og'irroqni yaqinga tashlab ketaveringlar, maylimi? Yengilrog'ini sal uzoqroqqa, polvonlarni ham o'ylaylik. Qani uchtadagi. Polvonlar ko'pkarini chopaylik, polvonlar ruxsatni o'zi bir masala bo'lyapti. Algarda. Aka-uka bo'lib, do'st bo'lib chopib ketaveringlar. Urgut Algarda bo'lyapti. Harakat qilinglar aziz do'stlar. Uchtadagi uchalasi ham bir gilam 200 ming so'mdan chopilyapti polvonlar. Bir gilam 200 ming so'mdan uchtadagi ko'zlarimizning ikkinchi marra so'mlari Ilhom Raisovimizni farzand nabirasining to'ylari. Farzand nabirasining to'ylarining ikkinchi marra uchtadagi uchalasi ham bir gilam 200 ming so'mdan. Birinchi marra so'mlariga Samandar polvon otalari Abdurahim hojibomizning chinori bilan toy 200 ming so'mga tashladi. O'g'illari Laz polvon ko'tarib berdi, omon bo'lsin. Ana. Rishtadagi Richarasi ham 1 kilo 200 000 so'mdan chopilyapti, aziz do'stlar. Harakat qilinglar, polvonlar. Sherbek polvon harakati. 1 kilo 200 000 so'mdan Rishtadagi. 1 kilo 200 000 so'mdan chopilyapti, aziz do'stlar. Bugun to'y. Bugun qo'shi kun. Qani, qani, G'ayrat polvonga ko'tarildi, yuqoriga qarab 1 kilo 200. G'ayrat polvonga kelyapti, yuqoriga qarab 1 kilo 200, mahkam bo'ling oxirigacha. Halol. G'ayrat polvon omon bo'lsinlar, 1 kilo 200 000 so'm olib berasizlar shtobli polvoni. Algarda. G'ayrat polvon. Shtobli polvoni, polvonni zo'r, omon bo'lsin. Alisher ekan ota. Soyg'o'z Alisher ekan otimi? Soyg'o'zdan Alisherboy akamizning Boysun motori bilan G'ayrat polvon, polvonni zo'r, omon bo'lsin Soyg'o'z. Alisherboy akamizning Boysun motori bilan 1 kilo 200 000 so'mga G'ayrat polvon omon bo'lsin. Alisherboyni Boysuni bilan tashladi, qani kelyapti yuqoriga qarab Mehriddin polvon mahkam. Halollaysiz, poklaysiz 1 kilo 200. Halol. Mehriddin polvon omon bo'lsin, azizlar, 1 kilo 200 000 so'mga Mehriddin polvon. Xudo xohlasa 26mi? 26 kuni butun Urgut eliga katta to'y qilib berishni niyat qilgan Mehriddin polvon omon bo'lsin, 1 kilo 200 000 so'mga ot. Mirzo qishloqdan Solih Hojibomizning Cho'rni million nomlari bilan Mirzo qishloq. Solih Hojibomizning Cho'rni million nomlari bilan omon bo'lsin. Urgut Mehribon Hojibamiz Muhriddin sportlardan 100 dollar solib keldi, omon bo'lsin. Muhriddin sport Mehribon Hojibomizdan 100 dollar solib keldi. Ana traktor oling deganlardi. Urgut Algarda bo'lyapti. Traktor oling. Mirzo qishloqdan Solih Hojibomizning 4 millioni bilan Mehriddin polvon. Soyg'uzdan Ashurboy akamizning Boysuni bilan G'ayrat polvon omon bo'lsin. Ana. Chapiryapti, do'stlar, traktor shofyor aka, o'rta bilan haydang. Traktorchi shofyor, o'rta bilan haydang. Maylimi, shu taraf bilan. Ana haydang, ikkitadagi ikkalasi ham bir kasblik elektr 200 000 so'mdan. Ikkitadagi ikkalasi ham elektr 200 000 so'mdan chopiryapti, do'stlar. Давай, давай, laykni bosaylik endi. Mana bir 200 ta layk bo'lsin qani. Ana elektropech 200 000 so'mdan tirishkada ketayotgan. Salohiddin, Salohiddin. Qanotdagi 1 kilo 200 000 so'm uchtadagi. Harakat qilinglar, polvonlar. Qani Sherbek polvon endi. Qani eng tanti polvon, haqiqiy mehnatkash polvon omon bo'lsin. Qani Bektosh polvon. Harakat qilinglar, polvonlar. Qani Jo'rabek polvon. Urgut Algarda. Harakat qilinglar, aziz do'stlar. O'ng qanotda chopilayotgandagi 200, to'g'rida chopilayotgan ikkitadagi ikkalasi ham bir elektropech 200 000 so'mdan. Elektropech 200 000 so'mdan chopilyapti, aziz do'stlar. Qani, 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 Doston mahkam bor, Ustomi Doston ko'tar endi. Qani Bobur, bu yoqqa ham qara. Qani, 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 chopilyapti, aziz do'stlar. Ha, 1 kilo 200 000 so'm Doston polvon mahkamda Hamzaga buxgalterda Winchester bilan. Doston polvonda kelyapti yuqoriga qarab 1 kilo 200, halollaysan, poklaysan. Doston polvon. Hamzaga buxgalter Winchester nomli pora bilan. Hamzaga buxgalter Winchester bilan birga 200 ming so'mga. Oston polvon omon bo'lsin, azizlar. Qani chopiryapti, do'stlar, to'y davom etmoqda. Elektr 200 ming so'mdan ikkitadaga. Hamzaga buxgalterni Winchester bilan Oston polvon birgina 200 ming so'mga gilaming deyman. Gilam 200 ming so'mga tashladi Shotdi polvon, omon bo'lsin. Ko'rinmayapti hozircha. Ana. Elektr 200 ming so'mdan ko'tarildi yuqoriga qarab. Bahrulla polvon, mahkam bo'ling. Qani Bahrulla polvon Urgut. Bahruddin Sport, Mehri Sport hojibamizni shukronasi bilan keldi yuqoriga. Alla Bahrulla polvon. Halol. Urgutdan Mehri Sport hojibamizning shukronasi bilan, Bahruddin Sportning shukronasi bilan Bahrulla polvon elektr 200 ming so'mga tashladi. Qani traktor haydang. Elektr 200 ming so'mga tashladi, omon bo'lsin. Qani Давай, давай. Polvon. Hey, hey, hey! Qara, Jo'rabek! Ey, Jo'rabek! Azamat qarangmi? Barillo, kelakka. Barillo. Qo'limgina, ey! Yo'q, nima gap? Traktor haydang. Bo'ldi, sog' bo'lin. Bo'ldi, aka uka bo'lib, do'st bo'lsa beringlar, yigitlar. Traktor haydang, uchta taka bor, a? Yigitlar, uchta takani ham tashlanglar. Birinchi kelgan gaz plita 200, ikkinchi, uchinchi kelgan gilam 200 ming so'mdan. Uchta takani ham tashlanglar, yigitlar. Ana Bahrulla polvon Urgut. Oxiridan Sport, Mehra Sport hojibamizning shukronasi bilan bir elektr 200 ming so'mga tashladi. Tirishkada uchta taka ketyapti. Birinchi kelgan gaz plita 200. Ikkinchi, uchinchi kelgan gilam 200 ming so'mdan harakat qilinglar, do'stlar. O'rtada chopilayotgan elektr 200 ming so'm chopilyapti, do'stlar. Bahrulla polvon, Beshkatani polvon omon bo'lsin, azizlar, Urgut. Mehra Sport hojibamizning shukronasi bilan elektr 200 ming so'mga Sabriddin jonni shukronasi bilan tashladi, omon bo'lsin. Sariq tepaga Xudo xohlasa 4-yanvar kuni Nodir Islomimizni quvonchli kuniga barcha polvonlarni bozorda taklif qilamiz. Katta to'y, chempionat to'y. Qani Mehriddin polvon mahkam. Mehriddin polvon mahkam bo'ling. Elektr 200 ming so'mga Mehriddin polvon Qizaqshaqdan Solih hojibamizning 4 million nomlari bilan Qizaqshaqni polvoni Mehriddin polvon Solih hojibamizning 4 millioni bilan elektr 200 ming so'mga Shohruh polvon mahkam Urgut Toyg'o'z. Ostonqul hojibamizning Tilloqish nomlari bilan Shohruh polvonni ko'tarildi yuqoriga qarab. Xudo kelar deyapman. Qani kelyapti yuqoriga qarab. Urgut Ostonqul hojibamizning Tilloqishi bilan Shohruh polvon, Farhod polvon o'g'li mahkam bu. Shohruh polvon omon bo'lsin, Soyg'o'zdan Ostonqul hojibamizni Tilloqishi bilan qani musulmon. Mahkamni halollaysan musulmon polvon. Halol. Shohruh polvonga gaz plita 200. Gaz plita 200. Musulmon polvonga gilam 200 ming so'm to'lib berasizlar. Otalar noxir bilan, Delfin nomlari bilan. Otalari Shuhrat nomlari Delfin nomlari bilan tashladi. Go'dak Peshkatmani polvoni, musulmon polvon otalari. Shuhrat domlani delfini bilan gilam 200 ming so'mga. Ana ortinglar, yigitlar. Ana tezlashtiring, yigitlar, bugun to'y, bugun quvonch bugun. Ana Oyatullo polvon, harakat qiling. Ana Soq polvon, harakat qiling. Jo'rabek polvon akalari maydon egalaridan Soq polvon, qani Oyatullo polvonni ko'tarildi yuqoriga qarab. Oyatullo polvon mahkam. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga qarab. Gilam 200 ming so'm bravo. Oyatullo polvon, mahkam bo'ling, ko'tarildi yuqoriga. Qani, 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 oxirigacha Oyatullo polvon, harakat qiling mahkam. Polvon, mahkam bo'ling oxirigacha, gilam 200 halollaysiz, mahkam bo'ling. Halol. Oyatullo polvon bir gilam 200 ming so'mga. Bir gilam 200 ming so'mga tashladi. Qani, traktor olib bering, yigitlar, tez tez kutmanglar. Navbatdagi marra so'mlar, aziz do'stlar. Oyatullo polvon bir gilam 200 ming so'm solib berasizlar, omon bo'lsin Oyatullo. Pravdadan Sherali polvonni Vaska. Vaska nomlari bilan Pravda. Sherali polvonni Vaska nomlari bilan traktor haydang. Yigitlar, 3 tanaga tashlaydi. Tuya ko'rpa 200 ming so'mdan. Tuya ko'rpa 200 ming so'mdan. Sherali polvonni Vaskasi bilan Oyatullo polvon gilam 200 ming so'mga. Dilshod hoji polvon shogirdlari. Omon bo'lsin, qara. Uchtadagi uchalasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan. Algarda bo'lyapti, Algarda. Men har kecha yor suratim tushgan nargis. Oh, har Uchalasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan Hamra Islom bizni farzandlari to'ylari. Samarqand. Nabirasining to'ylarining navbatdagi 12 marra so'mlari, uchtadagi uchalasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan davom etmoqda, aziz do'stlar. Ana Garchi gulzorda ko'kar ziynat topgan lolalar. Siz uchun gullar Qara, to'shkaga qarab turaver, Bobil. Nargis. Dinar, aziz do'stlar, uchtadagi uchalasi ham elektrik pech. Ikki tuya ko'rpa o'zdir. Tuya ko'rpa 200 ming so'mdan uchalasi ham. Bilar siz deb g'amlarni yutgan nargis. Qara, qara, to'y davom etmoqda, aziz do'stlar. Uchtadagi uchalasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan oldimiz qish. Ana, ko'tarildi yuqoriga qarab, Bek polvonda kelyapti Hoshim aka Zulmoyning kobrasi bilan. Bek polvon, mahkam bo'ling, kelyapti yuqoriga qarab, tuya ko'rpa 200. Oxirigacha ololmaysiz, Bek polvon. Halol. Yeganidan Hoshim aka Zulmoyning mashhur kobrasi bilan. Bek polvon, omon bo'lsin, tuya ko'rpa 200 ming so'mga tashladi. Yeganidan Hoshim aka Zulmoyning kobra nomlari bilan. Tuya ko'rpa 200 ming so'mga Bek polvon, omon bo'lsin, azizlar. Qara. Harakat qilinglar, aziz do'stlar. Ko'tar endi. Sadqa joningizga yo'lingiz bitgan. Chaqiryapti tuya ko'rpa 200 ming so'mdan ikkitadagi birinchisi keldi. Qani, ko'tarildi yuqoriga qarab, ikkinchisi ham. Ko'tarildi yuqoriga ikkinchisi ham, polvon oxirigacha. Qani, qani, Hayot polvon, mahkam bo'l, keldi yuqoriga G'ayrat polvonni shogirdi, mahkam bo'l. Halol. Hayot polvon, ana polvon, Majdi polvon, polvon omon bo'lsin, Hayot polvon. Tuya ko'rpa 200 ming so'mga tashladi. Traktor haydang, yoningda kelardi. Shtabli polvon, G'ayrat polvonni shogirdi. Ot. Ispanjadan Fazliddin bizni Sher yurak nomli para bilan. Ha, bilayotganlar. Ispanjadan Fazliddin bizni Sher yurak nomli para bilan. Omon bo'lsin, Hayot polvon, G'ayrat polvonni shogirdi. Mana. Traktor shofer aka, bu tarafga qarab haydaysiz, 3 ta tashlaysizlar, bir tefal 200 ming so'mdan. Bir tefal 200 ming so'mdan 3 taga. Haydang traktor, chap qanotga qarab haydang. Bir tefal 200 ming so'mdan 3 taga. Qani to'y davom etmoqda do'stlar. Chopinglar polvonlar. Mutar endi. Ko'pkar, Qani Sherzod polvon maqtiyam bor. ko'pkar qayerda bo'layotganini yozib qo'yibman-ku sarlavhasiga. Tirishkaga qarab qoldi. Ana uchtadagi bir tepal 200 ming so'mdan uchalasi ham. Tirishkada ketayotgan takalar uchtadagi uchalasi ham bir tepal 200 ming so'mdan. Qani chopiryapti do'stlar. Chopinglar polvonlar. Yo'q, jizzaxliklar yo'q. Qani keldi yuqoriga. Sherzod polvon omon bo'lsin, 4-yanvar kuni yaxshi yerlar arafasida turgan Botir raisni qaldirg'ochi bilan Sherzod polvon bir gilam 200 ming so'm bu. Gilam 200 ming so'mga tashlab omon bo'lsin. Yo'q, gilam emas, uzr, tuya ko'rpa. Tuya ko'rpa 200 ming so'mga. Botir raisi qaldirg'ochi bilan omon bo'lsin, tuya ko'rpa 200 ming so'mga Sherzod polvon shtobli polvoni. Ana tirishkada uchtadagi uchalasi ham bir tefal 200 ming so'mdan. Harakat qilinglar polvonlar. Uloq gruppaga tashlab qo'ygan-ku. Lokatsiya tashlab qo'yibdi. Uchtadagi uchalasi ham bir tefal 200 ming so'mdan chopiryapti do'stlar. Qani Sarvar polvon mahkam bo'ling. Polvonlarning ustozi Sarvar polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab bir tefal 200. Sarvar polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab. Qani kelyapti yuqoriga qarab Sarvar polvon oxirigacha. Sarvar polvon mahkam bo'ling, polvonlarning ustozi. Halollaysiz. Sarvar polvon qani bunisi ham kelyapti yuqoriga qarab Nozim polvon mahkam. Nozim polvon mahkam bo'ling. Nozim polvonniki ham halol. Sarvar polvon at. Boyqishloqdan Baydulla Hojibomizning Rembo nomlari bilan Boyqishloqdan Baydulla Hojibomizning Rembosi bilan Sarvar polvon omon bo'lsin, Nozim polvon. Teginadan Joniqul raisbomizning 5 qashqa million nomlari bilan Teginadan Joniqul raisbomizning 5 qashqa millioni bilan bir tefal 200 ming so'mga. Traktor haydang, kelardi. Traktor olingda kelardi. Ana. Siz Shofer aka, traktor. Bu taraf bilan haydaysiz. Mayli, toza chekka bilan emas, o'rta bilan haydayverasiz. Uchta taka tashlaysizlar, yigitlar. Birinchi kelgan kir mashina 200, qolgan ikkalasi 1 gilam 200 ming so'mdan uchta taka. Birinchi kelgan kir mashina 200, qolgan ikkalasi 1 gilam 200 ming so'mdan uchta taka. Haydang, traktor. Mana bir tefal 200 ming so'mga qanotda chopilyapti, do'stlar. Otlarni, polvonlarni ko'pini tanib. Mana birinchi kelgan kir mashina 200, qolgan ikkalasi 1 gilam 200 ming so'mdan uchta taka. Bilmayman uni. To'y egasini bilmayman. Kelgan kir mashina 200, qolgan ikkalasi 1 gilam 200 ming so'mdan to'y davom etmoqda, aziz do'stlar. Tashlanglar shu yerdan, tashlab, yigitlar. Qani, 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 qani. Uloq traktorda tashlab keladi-da. Birinchi kelgan kir mashina 200, qolgan ikkalasi 1 gilam 200 ming so'mdan chap qanotda chopilayotgan Tifal 200 ming so'm chopilyapti. Harakat qilinglar, polvonlar. Qani, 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 harakat qilinglar, polvonlar. Hayot polvon Fayzulla bobomizni sher yurak nomloqlari bilan bundan oldingi marhamizda Fayzulla bobomizni sher yuragi bilan Hayot polvon, G'ayrat polvon omon bo'lsin. Qayg'usidan Alisherboyda Alisherboy akamizni Boysun nomloqlari bilan tashlab bundan oldingi marhamizda. Qani. Birinchi kelgan Uka, mana bir mashina 200, qolgan ikkalasi 1 gilam 200 ming so'mdan traktorga qarab turibdi. Hozir kelyapti, tushadi, tushdi, tushdi. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga qarab. Aka yerda. Ha, jiyan ham qo'ying. Turing. Qani, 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 chopilyapti, do'stlar. Salohiddin rais. G'olib aka shogirdlarini sonimlari, qani Sulton Mahkamboy kelyapti yuqoriga qarab. Dadalari Roziq polvonni yangi otlari bilan. Ha, bugun ob-havo yaxshi. Niyazi bilan. Qani, qani, birinchi kelgan kir mashina 200. Qani Mirzo Qishloq Torib shogirdlarini sonimlari, qani ko'tarildi yuqoriga qarab Mahkambo. Qani, qani, Mahkambo Sulton. Attanga. Onasi uzoq aylantirib yuqoriga. Farqi yo'q, qaysi birinchi kelsa kir mashina 200 olaveradi. Onasi uzoq aylantirib tirishkada yigitlar, ikkita taka tashladilaringizmi? Ikkitami? Uchta tashlash kerak. U yoqdan ikkalasi ham. Qani. Motifan, traktor. Shunday biling, maydonni markaziga yana bitta taka tashlanglar. Qaysi birinchi kelsa kir mashina 200 ming so'm so'm oladi. Mirzo Qishloqdan Torib shogirdlarini solimlari, qani kelyapti yuqoriga qarab. Qani, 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 polvon oxirigacha attanga. Kim birinchi kelsa kir mashina Sotamiz. 200 ming so'm so'm oladi va Tifaldan tashqari chap tomondagi Tifal u yigitlar. Qani, qani, chopilyapti yigitlar. Kanal sotiladi. Tashlanglar shu yerga. Qiyam gilam 200, chopinglar, yigitlar. Traktor haydang. Bu Tifal 200 ming so'mga ko'tarilgandagi qani Sunnatullo polvon Mahkam bu. Qani, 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 Sunnatullo polvon Mahkam bu keldi yuqoriga. Bu Sunnatullo emas-ku bu. Muham polvon sangimiz. Qani, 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 polvon Mahkam bu, Bektosh Mahkam bu, halol. Bektosh polvonga kir mashina 200. Bir mashina 200, bunga telefon 200, falon ismingiz ayting. Sariqtepadan Ulxon polvon omon bo'lsin. Ot. Urgut Algarda bo'lyapti ko'pkari. Qarashidan Navxojbonimizning nabiralari Abzorjon do'stlari bilan, Abzorjon do'stlari bilan Ilhom polvon omon bo'lsin. O'zsangi bilan bir telefon 200 ming so'mga qara, chopirayotgandagilar gilam 200 ming so'mdan Bektosh polvon kelsin. Bir mashina 200. Efir tugagandan keyin Qahramon aka svarchiti direktor nomlari bilan Bektosh polvon. Qahramon aka svarchiti 20 nomlari bilan kir mashina 200 ming so'mga tashadi. 20 bilan. Makkay poyon joyi ekanda. Ming oldinga. Oxin aka o'zingiz zo'rmi? Qara. Chaqiryapmiz do'stlar. Urgut Algar. Gilam 200 ming so'mdan ikkitadagi traktor haydaydigan ardonik. Traktordagi ardonik. Hali ko'rinmayapti. Qara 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 gilam 200 ming so'm Nuriddin polvon, Ipakiddin polvon mahkam bu. Mana Nuriddin Qara qara Halolli so'm Nuriddin polvon mahkam bu. U tomonda degan yavrinlar. Umid aka milisani chaqmoq polvoni bilan. Nuriddin polvon omon bo'lsin azizlar. Umid aka milisani chaqmog'i bilan. Bir gilam 200 ming so'm solib berasizlar. Ipakiddin polvoni Nuriddin polvon Umid aka milisani chaqmog'i bilan. Gilam 200 ming so'mga tashladi. Ortiga yigitlar. Usta Qahramon akamizni yangi tigiri bilan Bektosh polvon omon bo'lsin. Usta Qahramon akamizni yangi tigiri bilan bir kir mashina 200 ming so'mga ortilaringizlar yigitlar. Qara traktor mana shu tomon bilan chap tomon bilan 3 taraga tashlaysiz. O'chalasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan haydang traktor. Uchtadagi uchalasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan choplayapti do'stlar. Qani mahkamma. Murodqul polvon mahkamma kelyapti yuqoriga qarab bir gilam 200. Murodqul polvon omon bo'lsin azizlar. Fazli polvon muxlislaring so'rayapti. Fazli polvon muxlislaring so'rayapti. Murodqul polvon omon bo'lsin, Sariqtepani polvoni Murodqul polvon. Bir gilam 200 ming so'm solib berasizlar Murodqul polvonga. Qashqadaryo olmagan, Qashqadaryodan olmagan bizda qoldirg'och so'mlari bilan. Yerkatoyimi? Qashqadaryo olmagan bizni Yerkatoydan motori bilan bir gilam 200 ming so'mga Murodqul polvon Qashqadaryo. Olmagan bizni Yerkatoyi bilan. Gilam 200 ming so'mga tashadi. Ana uchtadagi uchrasi ham 200 ming so'mdan davom etmoqda do'stlar. Uchtadagi uchrasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan chopinglar do'stlar. Uchtadagi traktor tez tashlangda yigitlar. Uchtadagi uchrasi ham tuya ko'rpa 200 ming so'mdan chopinglar do'stlar. Chopinglar polvonlar. Harakat qilinglar do'stlar. 200'dan bugün to'y. Bugun qo'sh ekan aziz do'stlar. Binolar do'stlar. 200 ming so'mdan ko'pilayotgan takalar. 45 minut bo'ldi, 45 minut. Akalar bu chat emas-ku bu. Ko'rinmayapti. Qani keldi, qani Bekmurod polvon mahkam bo'ling. Xolos. Bekmurod polvon omon bo'lsin azizlar. Tuya ko'rdi 200 ming so'm to'lib berasizlar Gardi polvoni. Bekmurod polvon omon bo'lsin azizlar. Tuya ko'rdi 200 ming so'm to'lib berasizlar. Bekmurod polvon. Sulton aka rahmatli Najdar motori bilan. Sulton aka rahmatli Najdari bilan tuya kirdi 200 ming so'mga Bekmurod polvon omon bo'lsin. Bekmurod polvon traktor haydang. Sulton aka rahmatli Ajdar motori bilan tashladi. Qani ko'tarildi yuqoriga qarab. Ko'tarildi yuqoriga. Qani oxirigacha polvon. Tuya ko'rpa 200 ming so'm to'lim olasiz. Polvon oxirigacha mahkam bo'ling, kelyapti yuqoriga qarab Bek polvon mahkam. Bek polvon oxirigacha. Qani. Olmaysiz Bek polvon oxirigacha. Bek polvon omon bo'lsin azizlar. Tuya ko'rpa 200 ming so'm to'lib berasizlar. Bu tarafdan makina yigitlar. Tuya ko'rpa 200 ming so'mga Bek polvon. Ispanzadan Safar Hojibomizning Samuray 007 nomlari bilan Ispanza. Safar Hojibomizning Samuray 007 bilan Beshgeldi polvoni. Ana Orzumurod mahkam bu. Safar Hojibomizning Samuray 007 bilan Bek polvon tuya kirib 200 ming so'mga. Orzumurod polvon omon bo'lsin azizlar. Orzumurod polvon. Beshgeldan Oybek Amerikan otlari bilan. Beshgeldan Oybek Amerikan otlari bilan Orzumurod polvon tuya kirib 200 ming so'mga tashladi. Alisher polvon to'g'ri. Orzumurod polvon omon bo'lsin. Qani ortinglar yigitlar. Qani 3 ta tashlaychilar gaz plita 200 ming so'mdan uchrasi ham. Gaz plita 200 ming so'mdan uchradi ekan. Haydang traktor. Ustodlarimni tanimayman. Ustidan qaynaqalardan $100 bir qo'chqor $100 solib yegan Jonibek kuyovlardan $200, Ilmomat qudasidan bir toy, Shahzod kuyovlaridan bir toy, Jo'rabek polvondan bir toy, Tolib akamizdan Mirzoqsho $100 bir kirish mashinasi kelgan omon bo'lsin. Joniqul Hojibomizdan ham bir toy degani, Yusuf polvondan bir 9lik solim amakilari, har xil jo'ralardan $100, xudolar omon bo'lsin. Ulug'bek bolasidan $200, Shermat xudosidan $100, Oyatullah amakisidan $100, Nasib jiyanlaridan 500 ming so'm, Bobur xudosidan 500, Abduqodir Hojibomizdan bir gastrita 200, bir gilami ham bor. Surat akamizdan bir sarga 500 ming so'm, shtatdan omon bo'lsin. Rahmat domlamizdan 300 ming so'm tolib kelgan, Abdulla polvondan 200 ming so'm degani, Jo'rabek akamiz o'g'illaridan 500 ming so'm tolib kelgan. Egamiz Aytmoqimiz o'g'illardan omon bo'lsin, 500 so'm kelgan Bektash akaga 200 ming so'm tushibdi. Omon bo'lsin. Hokim aka deganlardan 200 ming so'm solib kelgan bir serisi ham bor. Qo'shqorbonimiz Qashqadaryo 100 ming so'm. Otabek oshpazdan 200 ming so'm olgansan. Farzulla hojibomizdan bir gilam 200. Yusuf domladan 200 ming so'm, Qudrat tog'lardan 50 dollar. Ömür tog'lardan 500 ming so'm, Muhiddin tog'asidan 100 dollar, Doston polvondan 200, Azamat polvondan 300, Sabir hojibamiz Algardan 300 ming so'm, Sunnatullah jiyanlardan bir gilam, Ahmad Qossobdan 100 ming so'm Algar. Men Quyuqishloqdanman. Najim tog'lardan 200 ming so'm solib kelgan Xurshid bolalardan 200, Mahmud raisdan 100 dollar, Umid aka videodan 200, Abdug'affar akamizdan doktordan 100 dollar solib kelgan. Aliya Ramon bo'lsin, Abdug'affar doktordan 100 dollar solib kelgan bugungi to'yga o'zini o'zidan kelgan amaliy yordamlari bilan xizmat qilayotgan. Ibrohim hojibamiz Olgardan 200 ming so'm solib kelgan, Hasan bolalardan 200, Qurbon Sobir akamizdan 200, Jumanazar bochchalardan 200, Musoq polvondan 200, G'ayrat polvondan ham 200, oltita tefali ham bor Isoq polvondan, omon bo'lsin. Yunus aka gapchidan 200 ming so'm degina, Ilhom Amerika 200, mahkam bor Zumrad. Oybek Amerika notlari bilan Orzumurod polvon omon bo'lsin, bir gapiriydi 200 ming so'm borib berasizlar. Oybek Amerika notlari bilan Orzumurod polvon gapiriydi 200 ming so'mga. Yormat hali ko'rinmadi. Afg'aga buxgalterdan 200 ming so'm solib kelgan. Sherali Qossobdan 200, Mehroj sport hojibamiz Muhriddin sportlardan 100 dollar, Halil polvondan 200 ming so'm, Qodir akamizdan 300, Sadriddin aka aviakassadan Mirzo Qishloq 100 dollar, To'ydorlar tanimayman aka. Ahmad Qo'l hojibomizdan 200 ming so'm solib kelgan shtobdan. Solim berganlar niyatlar yetsin, barcha solim berganlarni to'y sohiblari yaxshi kunlarda. Ha, To'y sohiblari yaxshi kunlarda, to'y tomoshalarida qaytarsin qani. Traktor haydaymiz yonimizga. Bugun terakka mehmon, ertaga katta ko'pkariga barcha polvon bozor taklif qilyapti. Traktor haydayman uydagilarda. Ertaga Terak qishlog'ida ekan ko'pkari, Terak. O'tirgan Qodir raisdan 300 ming so'm olib kelgan, qani ko'tarildi qoriga qarab. Ko'tarildi qoriga. Ha, qani, qani, qani kelyapti qoriga qarab bir gaz biriga 200. Polvon oxirigacha Malik polvon omon bo'lsin. Gaz biriga 200 ming so'm olib berasizlar Malik polvon olganda polvoni. Traktor to'sib qolyapti. Malik polvon. Algardi polvoni gaz biriga 200 ga. Oh. Ilhom Amerikani 3-4 bilan. Ilhomboy Amerika, Xudo xohlasa 27-kuni yaxshi yerlar qafas o'tirgan. Ilhom Amerikani 3-4 bilan. Malik polvon omon bo'lsin, gapirdi 200 ming so'mga ortinglar yigitlar. Ha, Mana traktor haydaysiz, 3tadagi uchalasi ham bir gilam 200 ming so'mdan. Uchalasi ham bir gilam 200 ming so'mdan tirishkada ketayotgan takalar, boshqa burayotgandagi gazlikda 200 ming so'm traktor shofyor aka. Bu tarafga qarab haydang. Aralash qilmasin bilan. Kichkina yigitlar, uncha uzoqlatmay tashlayveringlar, maydon og'ir. Hamma narsani hisobini olib. Tashlayveringlar o'sha yerdan boshlab. Ana. Ular 200 ming so'mdan tirishkada ketayotgan takalar. Ana. Bugun to'y. Bugun qo'shiq do'stlar. Algardi to'y Ilhom Raisovimizni farzandi. Islomjon akamizni jajidan jaji, shirindan shirin farzandlari, farzandi Ruslanjon to'ylari. Ruslanjonni to'ylari do'stlar. Uchtadagi tirishkada ketayotgan uchalasi ham gilam 200 ming so'mdan. Bir gilam 200 ming so'mdan chopilyapti, aziz do'stlar. 55 minut bor. Qani, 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 Shohrux polvon, Mahkamboy Abdul Hakim akasi uchun Raisuna. Halollo Shohrux. Shohrux polvon omon bo'lsin, Afzal Hakim akasi uchun Raisi bilan Sunnatullo polvon ham keldi. Bir gilam 200 ming so'mdan solib beradi. Traktor. Traktor. Tashlang yana taka bo'lsa. Abdullahm aka magazinkini Bayis bilan G'ayrat polvonni shogirdi. Shohrux polvon. Abdullahm Hojbomizning Bayisi bilan omon bo'lsin. Gilam 200 ming so'mga Sunnatullo polvon Rahmat domlani pistoleti bilan bir gilam 200 ming so'mga. Rahmat domlani pistoleti bilan. Rahmat domlani pistolet mamloqlari bilan. Gilam 200 ming so'mga tashadi. Oylar o'tib, yillar voyaga yetdik. Ana Ayralik bo'ldik. Erta bir kun Bobur, qarab turaver, qarab turaver mayli. Qarab tur, oxirigacha qarab tur. Eslab sog'indim umr. Shuning o'zi bizga. Salohiddin rais. Shuning o'zi bizga kerak. Ya bu yoqqa keling siz. Siz ketmang, men sizga keting demadim, turib turing shu yerda. Haydang traktor yana. Bo'ldi, ana shu yerda turing, bo'ldi ana shu yerda. Tirishkadagilar bo'ldimi? Yetib keldingizlar, suratlarni tutdimi akalar? Ha? Yo'q. Birovni to'yini buzib nima qilasizlar? Ko'rmayin deb o'ylayapsizlarmi? Mana har bir xatti harakatingiz, mana men aytaman sizlarga, mana. Nima qilasizlar birov to'yini buzib? Hisob berilmagan. Endi bu polvonga bermay ilojingiz ham yo'q, chunki mehnat tortib olyapti bu. Ildirgan bolangiz olib kelgan ham yo'q. Bermayman ham olib kelganda, lekin beringizlar menga. Qo'llaringizda kimizda tushingizlar aka, birov to'yini bulg'amaysiz unaqa qildirib. 10 marta ildirmaysizlarmi, ko'rsam bermayman, farqi yo'q. Butun xalqni o'zlaringizga qaratmang. Bunga gilam 200, ismingiz kim? Shtabdan Sardor Polvonot. Alim polvon do'stlari bilan omon bo'lsin, gilam 200 ming so'mga. Bekmurod polvon kelsin. Bekmurod polvon omon bo'lsin, kasbiyda 207. Sulton Hojibomizning ajdori bilan. Rahmatli Sulton Hojibomizning ajdori bilan Bekmurod polvon, Algardi polvon omon bo'lsin. Ikkinchi marta marra qilyapti Algardi polvon, Algardi oti. Kasbiyda 200, akan o'ynay yigitlar. Hozir to'xtab turing, yigitlar, tez tez olib beringlar. Bu ko'rmaydi deb o'ylayapsizlarmi? Ana uchta shahidlar, birinchi kelgan bir sarka 200, ikkinchi, uchinchi kelgan tefal 200 ming so'mdan. Deganidan Yorqin polvondan ham 200 ming so'm olib keldi do'stlar degani. Kerakda. Yarqon polvondan 200 ming so'm to'lab keldi. Uchtadagi tashlaydi yigitlar. Birinchi kelgan. Bir sarga 200, qolgan ikkalasi bir telefon 200 ming so'mdan uchtadagi. Taka yerga tushsin Bobur kamera, har bir taka yerga tushganda 100% tirishga qarab turaver. Yana to'rtta. Ha. Harakat qilinglar, do'stlar. Chopilyapti yigitlar, uchtadagi birinchi kelgan sarkaga 200, qolgan ikkalasi bir telefon 200 ming so'mdan uchtadagi. Yozishni bilgan, o'qishni ham bilsa kerak. Yozilgan turibdi-ku. Yoshni oldik. Ha? Ishlaydi. Ana harakat qilinglar, do'stlar. Birinchi kelgan sarka 200, ikkinchi, uchinchi kelgan bir telefon 200 ming so'mdan solim oladi, do'stlar. Efirni o'chirib qaytadan yoqaman.